Aka, bugun obunachilarimiz aka 7,5 milliondan оптом xunajin. 9,5 milliondan оптом buqacha olib kelib qo'yganman. Like'ni bosib kanalga obuna tursin aka. Bugun 70%, 80% mollar gibrid ham 10 million pastda bo'ladi aka. Hurmatli chorvador, do'sti birodarlar, aka ukalar, Shuhratjon zo'ridan chiqaring erta tongga degan aka ukalarga maxsus video bo'ladi. Likelarni bosib, qo'llab-quvvatlab, maksimal darajada tanish bilishlarga jo'natib turasizlar. Sababiki bugun zo'rdan zo'rlar 7,5 million so'mdan ham gidet 10 tacha buzovcha qo'yib beramiz, aka ukalar. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishloq, Shavon mahallasida Ibrohim ukamizni xonadonida mana bunday buqa va xunojinlarni обзор ini qilib beramiz. Gap so'zlarimiz, mollarimiz narx-navosi, nimadir xislatimiz sizlarga tushunmasa, xudo xohlasa, ekrandagi nomerlar sizlar uchun xizmatda. Haftaning shanba kunida, Shanba xudo kuni. xohlasa, Assalomu alaykum. 15 avgust 2026 yil. Va alaykum assalom. Aka, like'ni bosib turishadi. Xudo xohlasa, bugunga 50 tacha molimiz bor. Qo'ldan kelgancha. 7 milliondan narx-navoni boshlab qo'ydim. 7 millionmi? 7 million aka. 7,5 deyotibman. Xo'p. Buqachani narxi 9,5 milliondan boshlanadi. Like'ni bosib 7 tursin aka. milliondan boshlanadi, aka ukalar. Qaysi biridan boshlaymiz? Keng. Husanbek. Qisqa va mazmunli. Mana, xunojinlardan boshlaymiz. Xo'p, xunojinlardan. Maydalar avaqa chiqarib turamiz. Aka ukalar, Telegram, WhatsApp. 95 dan 1 metrga qadar aka. 95 dan 1 metrgacha. Birinchisi. Xo'p, birinchisi. 2, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 ta aka. 8 bosh. Mana, dastlabki O'zbekiston bo'ylab aka. Dastlabkisi O'zbekiston bo'ylab. Birortasi bir nuqtada g'ubori yo'q aka hech qayerda. Yemoq ichmasini o'tdi. O'tgan aka hammasi. Yana Bir hafta xotirjam sinab olishaveradi. Garantiyasi. Aka ukalar. Sakkiztasini oldim deganga aka. Sakkizta oldim deganga. Keng. Aka, molni ichida 10 millionlik molim ham bor. Hop. Endi qo'yig'i suyug'i aytaman. Quyug'i suyug'iga. Hop, narxlari. Keyin aka. 10 million, 10,5 million yo'q narx aka bizda. 9,5 million so'mdan telefon qilishadi, savdosi bo'lgan aka. To'g'ri gaplashaylik. Yo'q aka, o'zi 10 million. Bo'ladi ham, bo'ladi ham. Bitta gap aka. Hop. 9,5 dan tanlab olsin. Ha. 9 million 200 mingdan bir joyga olsin. 9 milliondan bir joyga ketdimi? Yo'q, undan aka. Ibrohim so'kadimi? Mayli. So'kishda. Bir. Bir aka. Ketdi, aka ukalar, 9 million so'mdan оптом iga tanlab olishga. 9,5 dan yoqqanini so'rab olsin. 9,5 dan 8 bosh xunojin, hurmatli aka ukalar. Mana aka. Aloqaga 8,5 ga chiqarib beraman. 8,5 ga mana bu shakldagi Oh. shvedni Qonnini qarang aka, originallaridan qonnini. bor. Nushqitni ham yeydi. Keyingisiga. Buqachalar. Bir. Birinchisi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 bosh bu ham. Xo'p, hammasi yemoq ichmog'i sinovda o'tgan, kasal kusal Bir unday shoq bunday. o'sgan, tuyoq o'sgan molim yo'q aka. Xo'p. Tuyoqlari 8 bosh. stakan tuyoq. Yoshayliklari 3,5 4 yillik atrofida aka. Bo'y bastlari 90 dan 95 gacha aka. 90 dan 95 gacha. Ha. Buqacha, aka ukalar. Sakkiztasini oldim degunga 11 milliondan telefon 11 qilishga million savdosi so'mdan bo'ladi. Savdosi bor. Ha. Оптом iga. Оптом iga. Оптом iga 10,5 dan berishadi, tanlab olishini o'zing gaplashaverasan. Bo'laveradimi? Sizga emas. Bir. Joning sog' bo'l. O'zlariga ham baraka deyish nasib. 11 millionga yoqqan tanlab olsin aka. Yoqqan 11 million. Men ham mana 10,5 millionga ham mol chiqarib beraman aka. 10,5 ga ham, aka ukalar, bir donasi ham bor. Оптом iga 10,5 dan ketdi keyingilari. To'qolmi bu? Yo'q, kichkina shoxi bor aka. Kichkina shoxi bor, mana, aka ukalar. Hop. Mana. Bo'ylari 1 metrdan. Bo'ylari metr. Jup, ha? Jup, tuyoqlari stakan tuyoq aka. Hop, mana. Yosh oyligi 4,5 5 yillik to'rt atrofida yarim aka. 5 oylikka beraverasizlar. Hop. Ikkovini olishsa aka, Samarqandgacha доставка si бесплатно bo'lar ekan. Ikkovini oldim degan aka 27 million. Bir. Yana savdosi bor. Savdosi ko'p aka. Kami ko'p. Telefon qilishaversin. Hop. Qaysi tomon? Mana. Novoslarni o'ylamay. Bo'ldi, buqachalarni ilasini yopamiz. Mana. Hurmatli obunachilar. 1, Birinchisi, 2, 3, 3, 4. 4 ta aka. 4 bosh. Bo'ylari 1 metrdan 1,5 gacha. 1,5 dan olishaversin aka. 1,5 dan olishaversin. Dastlab Tuyoqlari stakan tuyoq. To'rini To'rini olsak, O'zbekiston bo'ylab qilib beraveraman. Ketdi. Oldim deganga aka 15 milliondan telefon qilishadi, savdosi bo'ladi. 60 million. 15 million so'mdan? Ha. Mazami? Bo'ladigan gap. O'zi bo'ladigan gap Oldi gapirdim qochdi aka. Unday bunday obunachilar to'g'risi yosh bolani chiqarib bunaqa yosh bola emassan bilaman 15 ga kiryapsan Bo'ldi aka. Yosh savdogar Degan. Bo'ladigan qilib. Ha. 14,5 ni olishsa 15 ni tilla olasiz. Baraka. Odamlarni qalbiga joylashtirib mana uni aytadi. Shunda gap. Bo'ldi. Laykni dirs etib mixlab qo'yasizlar aka ukalar. Xo'p. Ha, bitta bug'ochani yakunlab olaylik, keyin hammasi xunoji qilib Xunojini ketadi. Hammasi. Nega bular yarim baylangan, yarim yechik desam bu. Mana shu buqacha. Bug'ocha aka. Xo'p, kichkinaroq varianti. Ha, Tuyoqlar stakan stakan tuyoq. 100% yeydi aka. 100%. Kichkina shoqi bor aka. Aka ukalar mana shved. Hop, O'zini oldim degan aka 9,5 million boshida aytilganda boshida aytilganda savdosi bo'ladi aka. Ket. Baribir. 9,5 million so'mga savdosi bor. Endi xunajilarni mavzusiga o'tiramiz. Yana bitta menda Oqbosh Novosyan ham qolib ketdi ama. Bu ikki Mana, egizak. Keyin kattalar qo'yaylik keyin. Angus Hop. 100 taraflar aka. Angus aka ukalar mana. To'qol variantidan jup. Gavda boshi, Tuyoqlar sifat stakan tuyoq. Eti baland. Shoqi yo'q aka, Stakan tug'ma tuyoq. to'qol. Hop, bitta oqbosh narigisi qop-qora varianti aka ukalar. Ostlari ham sigir. Nima deydi, sut zot yo'nalishiga tavsiya etib qolaveraman. Bo'ylari 1,5 dan Chiroyli olishaversin qanaqa aka. Molga qo'ysangiz kattaroq bo'lsa gibrid Mo bo'ladi. yelkani ko'rsatib qo'yaman Necha? aka. 1,5 pilis. 1,5 plyusda mana aka ukalar. Xudo xohlasa ideal holat. Ikkovini oldim degan aka Samarqandgacha bесплатно доставка si. Ikkovini 27 millionga telefon qilishadi. Savdosi bo'ladi aka. Savdosi bor. Ko'p aka, kami ko'p. Kami ko'p, xudo xohlasa. Xo'p, keyingisiga. Mana ikkita egizagina. Egizak variantida mana. Biri Oqbosh. erkak, biri urg'ochi. Xo'p. Mana. Xo'p. Ko'rdi boshqa qanaqa tushyapti? 80 pilisdan olishaversin. 80 plyusdan olishaversa aniq chiqadi realni. 100%. Keyin 2 17 millionga. Baraka. 17 million so'm. 17 million so'mga savdosi bo'ladi aka. Qanchadan bo'ladi o'shanda? 9 millionga buqachasi, 8 millionga xunojin aka. Yo'q, yo'q, joning sog' bo'lsin. Ablikolga gibrid aka. Ablikol gibrid. Xunojinmi? Xunojin. O'zimi? Yo'q, yettitasini bitta qo'yib beraman. To aqa haydaylikda. Ketdi ana o'tdi. Birinchisi. Hop. Ha, to'xta, to'xta, hasha yeyapti. Bu 2, Ha, bu 3, 4, 5, 6 ta, 7-chisi qani? Mana aka. Kattalarga Ya sen ham katta olasan jonivor. Kattalar ichiga kirib olibdi. Hop, 7 ta. Ha? Yettita aka. Mana hurmatli obunachilar. Aka mana oqi yettita oladi. emadi 100%. Ha, Novoslar emib emdi, yuribdi. ha? Ha. U tashlagan edi lekin. Bu tashlagan edi. Hop, 100%. yettitasini bir joyga so'mbay. Chiroyli. 7,5 milliondan telefon qilishadi. Xayr bo'ladi aka. Baraka, 7,5 million so'm. 7,5 million so'mdan. Hurmatli obunachilar, 7,5 Laykni bosishsin aka, yana bitta bomba qilaymi? Ha, Mana ikki egizi ham ketaveradi aka shularchida. o'shalar ichida ketaveradi. Boring ana 8,5 million qo'ygan xunojinimiz ham aka 9 million xunojinlar bu ham ketaveradi aka. Ketaveradi. Bo'ldi, aka ukalar, xo'p, bunday bo'lganda bir 15 tasi bitta narxda ketaverar ekan, a? Ketaveradi aka. Adashim, bugunga tugadimi? Bugunga tugadi aka. Laykni bosib kanalga obuna bo'lib turishsin, xudo xolasa ertaga ertalab yana yangi partiyalarimiz Hurmatli kelyapti. obunachilar, Chorvoqda do'sti birodarlar ekrandagi nomerlar sizlar uchun xizmatda. U xato kamchiliklar bo'lsa, uzr, yoqqan bo'lsa, huzur deya umrlaringiz, rizqlaringiz, chorvalaringga baraka. 0407 nomeri sizlar uchun nasib bo'lsa har kuni xizmatda 24 ga 7 aloqa chiqaverasizlar. Namangan To'raqo'rg'on Soroy.